Мұратхан Аканы бизнесларда бренд, маркетинг ва рекламаны ұрыны қандай деген мағынада сауал берген екенлер. Отырған 5-ті компанияның орасында қорқып кеттім. Бұл миллиардный компания еді, миллиардный. Бізден 100 барабар қорқты деп. Қақта кеп қалдым болман деп, мен онша пул таппаймын өзі. Бизнесті системалаштыру қаншалық мұқым? Хар бір бармағы өзінің функциясы барлығын көрсетіп бергеннен кейін, мен түсіндімкі, бұл табиғи нәрсе. Бизнестегі вүжудге келедіген түрлі хил муаммоларны қандай еңгіп өтесіз? Ойлаға қаншалық уақыт ажырата аласыз? Білмеймін өзім, мен бұл өргенген тренинг қылған жоқ. Бәлкім hayot шунга тәрбиелеп қойдым, яки Худо өзі бір хидоятымды деймін. Ұрмонали Усмонов агро сахада фаолият көрсетадылар. Мұратхан аканы бизнесларда бренд, маркетинг ва рекламаны ұрыны қандай деген мағынада сауал берген екенлер. Оман алғанда компанияны рожалантырышында брендні ұрыны, маркетингні ұрыны қандай деген мағынада сауал берген. Білесілемі, бұ нәрсеге енді алдың көп жауап берардым, енді бошқачыра сал жауап берімі бүгел. Бұ нәрсені енді ақырғы пәйт түшініп еттім. Худды хайоти тренингілен бошқары өткенімізді, өте өткенімізді көпчілі бөні өткен колесо жизни деген нәрсе өткенімізді, хайот ғылдырегіні. Өші маркездан бошылап, хақылы оқылы бар. Оқылады біттесті, мәселен, спорт, біттесті айлы, біттесті, мәселен, дейін болшы мүмкін, біттесті бизнес. Шүләні қайсы дәрежеде сіз шүнге жеттіңіз? Де, кейін нұқталарын қойып шыққаннан кейін бірлестіргенде идеал дәрежеде өзі дұмалақ, юмалақ өші колесо шығыш керек. Екен бір қылады, бір нәрсе түсіп кеткен болады марказға жақын, бір нәрсе өсіп кеткен болады. Егер ол ғылдырек қиыншу болса, хайотан мынаққа кетуреді. Айлаға умуман уақыт болмайды, фақат бизнес яки тескарысы яки умуман қайсыдыр спортқа анаққа ахамет берілмегені үшін яна ғылдырек торбұрчай болып қалып жүрмеслігі мүмкін. Худды шунақа компанияда ham hamma o'sha taraflari o'sha moliyani boshqarish, marketing, ishlab chiqarish, management hammasi bir-biriga aniq teng bo'lish kerak. Garmonichni deydi-yu, bir-biriga juda bir mos bo'lish kerak ekan. Chunki marketing ham mana marketing misolida aytaman, agar marketing sust bo'lsa, ajoyib mahsulot bo'la turib, ajoyib know-how bo'la turib, ajoyib jamoa ishlab chiqarish bo'la turib, hamma tizim qo'yilgan bo'lib turib, marketing agar sust bo'lsa, haligi g'ildirak topdi o'sha joyda to'xtaydi-da, aylana olmay qoladi. Ya'ni butun boshli biznes yurmasligi mumkin. Endi teskarisi ham bor ekan. Men shu narsani mana o'zlarining Murad Buildings'da ham ko'rdim. Men nazarimda bizani marketingimiz Murad Buildings'da juda ham anaqa brend kuchayib ketib qolgan, boshqa narsalarga nisbatan bu ham yomon ekan. Buni yomonligini ko'p misollarini keltiramiz. Masalan, mana karantin paytidan boshlab Sardoba, Saxovat va ko'mak nima bo'lmasa, davlat buni hattoki kecha davlat tizimiga xorijdan chet ellik mutaxassislarni olib kelib ishlatyapmiz deganda hamma Olimpiya qo'mitasi bu hamma joydan bizga telefon qo'yishadi. Sponsorlik qilinadi, homiylik qilinadi. Yo'di bo'lmaydi hech kimga. Bizani shunaqangi endi katta deb o'ylashadiki, pul suri yurishadi, ularga yo'di bo'lmaydi-da. Imkon yo'dir. Biz buncha ko'p pul topmaymiz, lekin masalan, anunda ham chaqirishdi bir joyga, homiylarni-da yig'ib qo'yishgan. O'tirgan 5 ta kompaniyaning orasida qo'rqib ketdim. Bular milliardli kompaniyalar-da, milliardli. Bizdan 100 barobar qotdi-da. Biz bo'lsa 50-60-100 million abarot qilamiz. Bular milliard, bir necha 1 milliard emas. Bular 2, 3, 5, 6 milliard abarot qilgan katta kompaniya xalq. Shular orasida o'tiribman men hamda berilayotgan topshiruvlarda xop tuyapman, lekin qayerga kelib qoldim deyapman, men uncha pul topmayman o'zi. De, o'shanga yoki bo'lmasam brendni kuchli tarafida o'ziga yarasha kaltaklari ham bor. Masalan, qurilish qilyapmiz, yonimizda boshqa bitta dom quryapti, boshqa odam. Bir kun shuna qanga endi ijtimoiy tarmoqlarda yozishyapti, bizani haqoratlabdi, keyin voy surishtirsa bizga tegishli emas, bu boshqa dom, bizaniki emas bu desak, bilaman deydi. Bilaman, buni kimligini bilmaymiz faqat deydi. O'shancha siz sizlarni yozibmiz, sizlar xalqqa beringlar ularning ishini. Biz kaltayapmiz boshqalar uchun hamda. O'shancha brendni ham o'sha kerakli bir baravar o'stirish kerak ekan, shu narsaga ham oxirgi payt tushunib yetdim. Marketing juda ham kerak. Bo'lmasa ham biznes yurmaydi, oshib ketsa ham yuk bo'lar ekan bu ham. Yaxshi. Xo'p, yana bir tadbirkorga savol berishibdi. Javlonbek Saidmurodov, Berko paypoq ishlab chiqarish bosh menejeri. Savol shundan iboratki, biznesni sistemalashtirish qanchalik muhim?
deb o'ylaysiz degan ma'noda savol. Biznesni sistemalashtirish juda ham muhim, chunki sistema bo'lmasa, uni masshtabini kattalashtirish qiyin. Bizni o'zan mana Murad Buildings ham ko'p yillar davomida o'sdi, lekin qaysidir darajaga kelganda juda katta muammolarga uchrashni boshladik. Stress, birinchi o'rinda stress. Odam ulgurmagandan keyin iznosga ishlashni boshlaydi, qiynalishni boshlaydi. Ikkinchi o'rinda kattalashaman deysan, bu yerda talab katta bo'ladi, lekin shunga talabga yarasha yetkazib beramiz degan darajada stressdan tashqari sifatli ham buzilishni boshlaydi. Hisobiga aniq tizim bo'lmasa, bu chunki tizimsiz ishlash degani bu ruchnoy upravleniyada. Xuddi avtomat korobkada odam mazir haydab ketgandek, ruchnoyga qaraganda, masalan, baribir ham tekis yo'lda ketayotganda ruchnoyda ham ketaveradi, lekin u yoqqa tepaga, pastga har xil vaziyatlarda endi bularni ham solishtirib bo'lmaydi. Mashinada ham ruchnoy haydaganmiz, uncha qiyin emas. Lekin biznesda agar tizim bo'lmasa, bu narsaga erishish qiyin. Masalan, bizni kompaniyada baravariga 4 tagacha loyihani baravar bajara olganmiz. 4 shu ham stress, katta stress bo'lgan. 4 ta loyihani 1 yilda. Lekin mana Qozog'istonga borganimizda BI Group degan hamkorimiz bor hozir. Shularni bizni baravariga 150 ta loyihani olib borayotganini va har bir joyda bir xil standartlar, bir xil tizim kutib olishidan boshlab qurilishi hamma narsa standartligiga qarab men qoyil qolganman. Albatta bunga sekin yetishilgan, erishilgan o'zi emas, tizim tuzish ham bu. Bunga ham maxsus mana maslahatim, mana meni tabiatimga to'g'ri kelmaydi, men tizimni yaratishni bilmayman. Mana anaqamga chidamaydi. Mana bir xil odamlar bo'ladi. Bir narsa buzilib qolsa, ochib ichini shu tikilab, to'g'rilab, bemalol shu sabrli kimdirlar deydi-da, bo'ldi, buzadi, yig'ishga sabr yetmaydi-da, buzish oson-da. Shunaqa xarakter bo'lish kerak inson tizimni yaratish uchun ham. Agar siz shu xarakterda bo'lmasangiz, albatta jamoaga shunaqa odamni olish kerak. Mana bizda endi Murad Buildingsda mana 6 oy oldin shunaqa ajoyib inson hozir keldilar. Aynan o'sha Lukoilda juda katta loyihalarni tizimlashtirgan insonni hozir jamoamizga endi qo'shildilar. Chunki bunaqa odamlar ham oson bo'lmaydi topish, qiyin. Lekin o'zingizni qo'lingizdan tizim yaratish kelmasa, bundan umuman qo'rqish kerak emas. Tashqaridan jalb qiling, ularni ham jamoangizdek yaqin deb tuting va o'shanda nima deydi, hammamiz men endi sal temadan tashqariga chiqib ketib qolaman. Menga bu narsa ta'sir qildi, nimaga 6 oy oldim. Men oldin o'ylaydimki, tizimni yarata olmaydigan, qaysidir darajagacha o'sib, keyin o'sa olmaydigan bo'ldi, bu bizani masshtabimiz chegarasi ekan. Tizimni yarata olmayman, bo'ldi. Bundan u yoqqa o'sa olmaydigan potensial yo'q kompaniya degan bir ichki qanaqadir xavotir bor edi. Lekin o'sha o'tgan yili kuz oylarida, kuz faslida Adizis Tsxak programmasini o'tganimda va u umuman insonlarni 4 toifaga bo'lib, 4 talasi har xil bo'lib, xuddi barmoqqa o'xshab, bir-biridan farqli bo'lsa ham, bir-biriga yordam berishi, hamma barmoqlar bir xil bo'lsa, u qo'l bo'lmasligini, har bir barmoqni o'zini funksiyasi borligini ko'rsatib bergandan keyin men tushundimki, bu tabiiy narsa va hech qachon mana ko'p kompaniyalar boshida asosan o'ziga yaqin, o'ziga o'xshagan, qadriyatlari o'xshagan, qiziqishi o'xshagan, xarakteri o'xshagan insonlarni yig'ishga harakat qiladi. Lekin kompaniya rivojlanayotganda, o'sha boshidan o'tib olganda bu katta xato. Chunki men bir narsadan kuchli bo'lsam, bir qaysidir sohada zaifman. O'zimga o'xshagan odamlarni yig'sam, bizani o'sha zaif tarafimiz bizga o'sishga yo'l qo'ymaydi. Shuning uchun Adiz aytdiki, siz nimadan zaif bo'lsangiz, o'sha narsadan kuchli insonni yoningizga oling. U sizdan boshqacharoq fikrlashi mumkin. U siz unga norozi bo'lishingiz mumkin, lekin aslida shu bilan hayot go'zal. Hamma har xil bo'lgan uchun, hamma bir-birini to'ldirgani uchun o'shanda kuchli jamoa bo'ladigandan keyin yetib keldi. Boshqacharoq o'ylaydigan bo'lsa ham, lekin aynan zaif tarafimizni to'ldira oladigan insonlarni mana sekin-sekin jamoaga qo'shish boshladi. Zo'r kuchli javob, zo'r javob bo'ldi, rahmat sizga. Yana bir savol. Muvaffaqiyatga erishishda onangizni o'rinlari, onangizni rollari haqida so'rabdilar, ya'ni ayolning roli. Endi bu muvaffaqiyatga erishayotganda ko'p omillar bor, juda ham ko'p, har xil. Ularning orasida
ona, ota, ayolimiz, o'sha ayollar uchun juft haloli hammamizni, hammaligisini o'rinligisi juda ham katta. Chunki bilmadim, energetik taraflama ham biz bir-birimizga yaqin bo'lamiz, bular bilan ko'p vaqt o'tkazamiz va umuman bularni ta'siri katta bo'lar ekan, juda ham oddiy masalan misolki ota-onani xafa qilib qo'ysak yoki o'sha uydan chiqayotganda oilada qanaqadir mojaro bo'lsa, o'sha kun kunday o'tmaydi-da. Hech qanaqa yangi g'oyalar yo'q tursa, eski ishlarimizni ham qilgimiz kelmaydi, hayot qorong'i bo'lib qoladi. O'shanga bu ota-ona bu katta anaqa ba'bir o'sha bekordan ham duolar ijobat deyilmagan onaniki, otaniki. Chunki energetik valna ham juda ham yaqin. Ular ham boshqacha duo qilishadi. Biz ham ularning duosini boshqacha qabul qilsak kerak-da. Shuning uchun bu ota-onasi bor va ota-onasi bilan yaxshi munosabatda ularning duosini olishga muvaffaq bo'lgan insonlar yoki juft haloli bo'lib, u bilan ajoyib go'zal bir chiroyli munosabatda bo'lgan insonlar bu katta baxt. Chunki bu masalan, insonning avvalambor o'zini ichki xotirjamligi birinchi o'rinda, mana shu kichkina fundament bo'lsa, uning ustida oilaviy o'sha yaqinlari bilan fundament keyingi poydevor qurilsa, undan keyin o'sha biznes bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, ketib bir uning ustida quriladi-da. Agar mana shu ichki xotirjamligi yo'q odamni, oilani ham chiroyli oila qurish qiyin bo'ladi. Chiroyli oila quramagan odam qolgan yo'nalishida ham baribir ham maksimum harakat qilgan bilan maksimum ichidagi potensialni oshkora qilib uni ishlata olmaydi. Baribir ham u yuk bo'lib tortib turaveradi. Xuddi o'sha turnikka chiqib tortilganimizda pastda kimdir osilib olsa, aslida o'zimiz tortilsak, o'zimizning kuchimiz 15 ta 20 ta tortilishga yetsa, pastda yukimiz bo'lib tursa, 2 ta 3 tadan ko'p qila olmaymiz. Shuning uchun bu oilamiz tinch bo'lishi, bu oilaviy ota-onamiz bilan, farzandlarimiz bilan, juft halolimiz bilan munosabatlarimiz go'zal bo'lishi, qo'ni-qo'shnilar bilan, ularni ham juda yaqin anaqasi. Bu katta baxt. Yaxshi, zo'r javob bo'ldi. Rahmat. Endi savollarni o'qiyman. Xo'p, yana bir savol Akmal Tilavoldiyevdan, Zar Ecoplast korxonasining rahbari. Savol shundan iboratki, biznesdagi vujudga keladigan turli xil muammolarni qanday yengib o'tasiz va endi muammolar bo'lgandan keyin bu oilaga qanchalik vaqt ajrata olasiz, qancha vaqt ajratishingiz qanaqa degan ma'noda savol beribdilar. Muammolar ko'p bo'lgandan keyin odatda tadbirkorlar vaqt ajrata olmaydi ham. Fokusi faqat shu muammoga qaratilgan bo'ladi. Sizda bu qanday yengib o'tasiz va vaqt ajratish qanaqa bo'ladi sizda? Manda unaqa oilani chetga surib qo'yishi yo'q. Qaysidir paytlarda biznesni boshlayotgan paytlarda boshida bo'lgan. Bu paytda ham biznesni boshlaganda ham uni mas'uliyati ko'proq bo'ladi. Ikkinchidan o'zimizni oilaga nisbatan mas'uliyatimiz pastroq bo'ladi. Ba'zi yoshlarda ko'proq qadriga yetish pastroq bo'ladi. Lekin hozir kunda masalan ochig'i men bugun ham o'zimga yarasha katta muammoim bor. Katta, juda katta-da, masalan 10 yil 15 yil oldinga qaraganda buni million bir necha million dollarlab yo'qotishga to'g'ri keladigan holatlarimiz hozir, mana hozir ham telefonda ham gaplashishimiz mumkin, lekin oilaviy davrani buza olmaydi bu narsa. Chunki bu millionlar ham katta bo'lib ko'rinishi mumkin, lekin oilani millionga, milliardga, bundan kattasiga ham tenglashtirib bo'lmaydigan muqaddas narsa. Shuning uchun oilani hech qachon zarariga bo'lmaydi har qanday ish. Ikkinchidan, zarariga bo'lish shart emas. Chunki muammoni, har qanday muammoni qanday qabul qilishingizga bog'liq. Bu Xudoning ne'mati bilaman, ochig'ini aytaman, bu narsani men qattandir o'qigan joyim yo'q. Bu o'zi sekin Xudo o'zi qattan unaqa bo'lib qoldim, bilmayman. Men bir narsa muammo kelsa kuladigan bo'lib qolganman deydir. Bu bilmayman, o'zi men buni o'rgangan, trening qilgan joyim yo'q. Balkim hayot shunga tarbiyalab qo'yadimi yoki Xudo o'zi bir hidoyatimi deyman. Har qanday muammo bo'lsa kulaman. Har qanday bir katta og'ir narsa tushsa, o'sha ayolim oldiga kelib gapiramanmi yoki hamkasabalarimmi, jamoam oldiga kelib gapirganda shu muammo haqida kulib gapirib beraman. Har qanday muammoni men bilmayman, xursand bo'lib kutib olishga bu pomolchani bo'lib qolganmanda. Qanaqdir meni tushkunlikka solish,
unaqa fikr solish yo'q. O'yiga solib qo'yadi, fikrni o'ylantirib qo'yadi, ko'pincha o'yligi cho'mib ketib qolaman. Lekin hech qachon og'ir bosib yotqizib qo'yib, ya'ni mazani qochirib, kishi bilan gaplashmaydigan qilib qo'ymaydi. Shuning uchun bu narsani qabul, to'g'ri qabul qilib, bu ham bitta ne'mat. Nimagiki haligi hozir Yunus Emro degan kinoni ko'raman, Telegramda ham yozdim. Juda ajoyib kino, juda ham ajoyib kino. Yunus Emro ko'rib eshitmaganlar uchun aytib qo'yaman, mana Telegramdagi kanalimda ham bu narsani hamma seriyalarini yozib qo'yganman, o'sha yerda ham bor. Shunda o'sha aytishadiki, bitta o'sha qiynalayotgan Yunusni ko'rib, endi qiynalib ketdi, juda ham ko'p sinovlardan o'tdi degan joyda aytadiki, yonmagan qamishdan nay bo'lmasdi dedi. Yonmagan qamish nay bo'lmasdi. Ya'ni qamishdan nay yasalar ekan, shuni tushundimki, o'sha qamish yonmagan bo'lsa, undan yaxshi nay chiqmaydi. Shuning uchun bu narsani mana o'sha Paumolchenius shunday ham bo'lib qolgan bo'lsa-ki, Alloh bizga sinov berdimi, Alloh bizga mana shunday qiyinchilik berdimi, albatta bu ya'ni yangi yuksalishga olib keladi. Bu haqida ko'p hadis oyatlarimiz ham ko'p, lekin haqiqatan bizaga qiyinchilik berilmaydiki, uni yengib o'ta olmasak va o'zidan o'zi berilmaydiki, uni ketidan yaxshilik bo'lmasa. Shuning uchun qaytangi muammolardan quvonadigan bo'lganman va siz rahbar sifatida bu narsani yengil, to'g'ri, aksincha quvonib qabul qilsangiz, jamoa siz emas, hatto jamoani o'zi yechib tashlaydi. Umuman yechilmaydigan muammo yo'q. U hech qanaqa muammo yo'qki, uni yechim bo'lmasa. Albatta, u muammo bu bizga tuyuladiki, unga birinchi marta duch kelsak. Oldingi uchragan muammomizga yana shunga o'xshagan narsa bo'lsa, bizga oson tuyuladi, chunki uni oldindan bosib o'tgan bo'lamiz-da. Shuning uchun u bizga og'ir ko'rinishi mumkin, lekin yechimi bo'lmasa, u narsa boshimizga tushmaydi. Shuning uchun har qanday vaziyatni to'g'ri qabul qilinsa, o'zidan o'zi yechilib ketadi va bundan oilani ana qilish umuman kerak emas, chunki vaqt orqaga qaytmaydi. Bu oiladan o'g'irlab olingan vaqt, muhabbat, kayfiyat buni joyiga qaytarib qo'yib bo'lmaydi. Shuning uchun menda oilaga ta'sir qilmaydi bu narsa umuman. Men aksincha oila bilan gaplashsam kuch olaman. Zir.